Xo'jayinimga zo'r syurpriz tayyorladim. Kelyaptilar, kelyapti. Keling mehmonlar, keling. Xola keling. Ya, voy kirsanglar, nima unaqa turibsizlar? Kelinglar. Qani? Malika. Raqsim yo'qdimi jon? Assalomu alaykum aychim. Kelinglar, kelinglar. O'g'lim, alohida chiqib ketadigan paytinglar ham kelib qolibdi. Tushunaman, yosh oilasizlar. Biz ham yosh bo'lganmiz, xohlaganmiz alohida chiqib ketishni. Lekin qaynona qaynota bilan yashasak ham yomon yashamaganmiz. Hamma qaynonalarga tavsiya qilaman alohida chiqarib yuborishlikni. O'g'lim, uy top. Uy tayyor? Ipoteka xizmati. Bitta pasport berasiz, bo'ldi. Hech qanaqa ish joyi ham shart emas. Boshlang'ich to'lovini to'laysiz, pasportda olib borasiz, bitta xohlagan uyingizni tanlaysiz, olib berishadi. Voy, zo'ru, tayyor oyi. Voy o'g'lim, o'zi zo'rg'a turgan ekansan, ey iflos. Ey xotin quli. Sikidish.